31. Uyni ham yutqazdingiz, boyvachcha. Xotining 3 kun bizani mehmonimiz bo'ladi. Xotiningni maydalab, organlarini sotib bo'lsa ham, biz o'zimizni chiqazib olamiz. Tushunarli bo'ldimi? Qimorni zavqini his qilmayapman man, tushunyapsanmi? Pul qiziq emas. Bir munosib raqib yo'qmi? Manga qarab, umrida qimorda yutqizmagan bitta doda bor ekan, lekin hozir o'ynamayotgan ekan. O'ynamasa, o'ynatamiz. San nima qilib? San o'sha dodani top. Topaman. Assalomu alaykum, doda. Va alaykum assalom. Eshitishimizcha, qimorda sizga teng keladigani yo'q ekan. Sizni ustozni bir qo'lingizni ko'rgani keluvdik. Adashibsizlar, o'g'lim.